Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali o't qopidagi toshlarni davolashning xalqona usullaridan birini aytib o'tamiz. Turibni qirg'ich yoki miyasarovkadan chiqarib, bir xil miqdorda asal aralashtirib, har kuni ertalab 2-3 qoshiqdan iste'mol qiling. Yoki yarim stakandan har kuni ertalab qora turib suvini ichish kerak. Mana shu yuqoridagi ikkisining foydasi ancha yaxshidir. Ertalab va kechqurun sedana yog'ini bir osh qoshiqdan 10 kun, 5 kun dam olib, yana davom ettirib ichsangiz ham foyda bo'ladi. Agar yig'ilgan toshlar kichik va kam bo'lsa, u holda 1 gram toza mumiyoni 1 litr suvga aralashtirib, 3 mahal ovqatdan 30 minut avval 1 stakandan ichiladi. 10 kun va 5 kun dam olinadi. Eslatib o'tamiz, mumiyoni aytilgan miqdordan ko'p iste'mol qilish kerak emas. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.